Proporție. Proporție A, B, S, D to'rtta haddan iborat bo'ladi. Proporsiyani ikki xil ko'rinishda berishi mumkin. Bittasi yozuv shaklida, bittasi shunchaki og'zaki aytib ketadi. Yozuv shaklida berilsa mana bunday bo'lishi mumkin. A bo'lingan B barobar S bo'lingan D deb. Bu yozuv shaklidagisi. Bunda quyidagicha qonuniyat bor. Qarang, ikkita chetdagini ko'paytirsak, ikkita o'rtadagini ko'paytirganimizga teng. A bilan D ni ko'paytirsak, B bilan S ni ko'paytirganimizga teng. Va bu yerda A bilan D chetki hadlar deyiladi, chetda joylashgan uchun, B bilan S o'rtadagi hadlar deyiladi, o'rtada joylashgan uchun. Demak, eslab qolamiz. O'rtadagilarni ko'paytirganimiz chetdagilarni ko'paytirganimizga teng. Misollarga tatbiq qiling. Kelib qoladi. 4 bo'lingan x barobar 2 bo'lingan masalan 5. Nima bo'ladi dedi x deydi. Ketdi. 2 ta o'rtadagi bilan 2 ta chetdagi. Iloji boricha x ni birinchi yozaveraylik. Demak 2 bilan nechchi? X barobar 4 bilan nechchi? 5. X nechchi bo'lsa, qarang. 4 ko'paytirilgan 5 bu 20 mi? 20. 2 bu yerga bo'lib kelsa, demak 10 bo'ladi. X nechchi ekan? 10. Hamma tushundimi? Ha? Misolni tatbiq qil. Endi x bu yerda joylashishi mumkin, bu yerda joylashishi mumkin, bu yerda joylashishi mumkin, farqi yo'q. Lekin bitta narsa esda chiqaring. İloc boricha x ga ko'paytirilgan narsa birinchi yozing. Tushunaringmi? Ha, masalan 4 yozib, aslida biz 4 kere 5 ni bu yerga yozib, 2 kere x ni bu yerga olishimiz kerak edi. To'g'rimi? Birinchi x ni yozib olsangiz, uni bo'lishlash oson bo'ladi, endi qiynalmaysiz. Tushuntiradimi? Masalan, mana bunday holat bo'lishi mumkin, aytdimmi? 3 bo'lingan 5 barobar 7 bo'lingan x bo'lsa, birinchi ma'noni yozib oling. 3 bilan x barobar 5 bilan nechchi? 7. X barobar 5 kere 7 35 bo'lsa, 3 ga nima qilamiz keyin? Bo'laramiz. Bu degani 10 bitta, to'g'rimi? 33 bo'ladi-da, 2 qolib qoladi, ha? Mana shunday. Tushunarli yo'qmi? Demak, bu proporsiyaning birinchi shakli, bo'luv shaklida ko'rinishi. İkinci şekli var. Evet, bunu şekli de yazılışı bu için. İkincisi var. Aytada, şunçak aytada. Aytada. A, B, S, D bu proporsiyonu taşkil kıladı dedi. Ben, ketme ket A, B, S, D proporsiyonu taşkil kıladı dese bu oldu. Siz mano formunu sadece bunu petiyorsunuz. İkide çetlerini, ikide ortadaki kopetlerini getireyim dedi. A bilen D, beraber B bilen mi? S. Tushunarli. Hozirgi mana bu misollarda именно mana bu shaklda ko'p ishlatiladi. Tushunarli? Lekin ba'zida bu shaklda ham ishlatamiz. Tushunarlimi yo'qmi? Tak, bunga misollar sifatida birinchi misol. Birinchi misol. Tak. Davay, tez nishon. 2 taqsim 5, 2 butun 7 taqsim 10. 2 butun 7 taqsim 10. Aha. Keyin 3 butun 3 taqsim 4 bo'ladi. Ko'ryapsiz. Xuddi mana bunday bo'lib qoldi. Faqat kasr ko'rinishidan xolos. Problem emas. Bu bilan buni, bu bilan olma to'rt kasr aylantiradi. Bunday qolsa nima bo'ladi? Lekin hozir bunday yozib olaylik qolaylik. 3 3 taqsim 5 ko'paytirilgan x 2 7 taqsim 10 ko'paytirilgan 3 butun 3 taqsim nechchi to'g'ri? Bu 15 18 taqsim 5 to'g'rimi? Bu chi? 27 taqsim 10 15 15 taqsim nechchi to'g'ri? Endi boyagi qoidadan foydalanamiz. Suratdagilar maxrajga tushadi, maxrajdagi suratga. Demak bunday bo'ladi. Qarang, ko'paytirdi 27 kere 15 4 kere 10 bo'ladi aslida, to'g'rimi? Yo'q, yo'q. Ha, 40. Endi qarang, 5 qayerga keladi? Tepaga keladi. 18 chi? Pastga keladi. Tushunilar yo'qmi? Ha? Bo'ldi. Endi yo'q qisqartirish. X nima bo'ladi desak, qarang. Bu bilan bu, ha? 8 qoladi. 27 bilan 18. 27 bilan 18 9 qoladi. 2 qoladi, nechchi? 3. To'g'rimi yo'qmi? Boshqa qisqarmaydimi? Unda bunday. 3 bilan 15 qoldi, 45 chiqadi. 2 bilan 8 qoldi, 16 chiqadi. Yoki 45 dan 16 bo'lsa 2 ta bo'ladi-yu, 32 bo'ladi-da. 13 qoladi. Mana bunday javob beradi. Tushunarlimi yo'qmi? Tak. 2 to'xtab turing. 3-chi misol. 3-chi. Tenglaman yeking.
Pol sokamız ha. To'g'ri aytdimmi? Mana bu ham proporsiya. Mana bu bilan buni ko'paytirsam, mana bunday qilaman. Bu bilan buni ko'paytirsam, mana bu bilan buni ko'paytiraman. To'g'rimi? Ketdi. Demek 12r minus x ni nimaga ko'paytiraman? 6. 6ga 3.6 plus x chi? 5. 5ga. Endi bu yoqda oddiy ko'paytirib bo'lgandek oddiy teoremaga o'tdi. Bularni teorema qanday ishlaydi? Buni bunga, buni bunga. Buni bunga, bunga ochib chiqamiz-a. 12r ni 6ga ko'paytirsak, nima qilamiz? 10 ni 6ga ko'paytirsak 60, 2r ni 6ga ko'paytirsak necha? 1.5. 15, to'g'rimi? 60 ga 15 necha bo'ladi? 70. 5 minus 6x. Bunu ko'paytirsak 3 kere 6, 3 kere 5, 15, 0,6 bu 18. Plus neçe? 5x. X ne? Yani, minus 6x tursun. 5x ile kodursa minus 5x. 18 tursun. 75 ile kodursa bunu. Minus 10 bitti x mi? Hı. Bu kitse neçe bulalım? 50 gitti mi? Minus. Minus. 57 mi artık? Doğru mu? Hani de x topa diken bulsam, minus 11'e bölsem. Hayır mı? Minus 57'ni minus 11'e bölelim. Minus da plus 11'de de? 55 de 2, 11. Şu değil mi? Ho. Mesela kuk bilir o zaman, bana 4 içine cahaya basın, şuradan nakup, premiyle kere gelmez ki. 6, 9, bu to'g'ri aldi da beraber x bo'lib 5 to'g'ri. 5 to'g'ri. Bu bilan bu, bu bilan bu. Faqat x ni birinchi yozaman. 4 6 ko'paytirilgan x 6 9 ko'paytirilgan 5 to'g'ri. Qarang, x topaman desam 6 9 ko'paytirilgan 5 4 ni bo'laman nechiga? 4 6 ga. Bu pastga keladi, to'g'rimi? Bu yoq qanday ishlanadi? Virgul surish bilan. Tepada 69 54 qolsa nechta surdim? 2-da. Xo'p, buni yozib qo'yaman. Yaqin, Mamutga yozib, Mamutga yozib qoldim. Xo'p, 2-da. Bundan 46 qilsam nechta surdim? 1-da. Qaysida kam surdim? Nechta kam? 1-da. Demak, 10 da 1-da kam bo'lsa 1 deysiz, to'g'rimi? X topsak. Tayyor, bu bilan bu necha? 23 ni qisqar ekan mana bu. 2 qoladi, 3 qoladi. Tushunarli? 2 bilan chi mana bu qisqaradi. 27 qoladi. Unda 3 kere 27, 81 bölünge neçe? 10. Doğru mu? Bunda 81 10'da bölsek 8 bütü 10'da bölge. Çünkü ilham yok mu? Bölge, doğru. Nasıl?